Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvi doimo jonli efirda. Biz endi shu ko'rsatuvimizda hurmatli ekspertlar xalqimizni diqqat markazida turgan, ularni ma'lum ma'noda qiziqtirayotgan, kerak bo'lsa xavotirga solayotgan dolzarb mavzularni ochiq-oydin muhokama qilamiz. Va shu orqali ularni yechimiga o'zimiz taklif va tavsiyalar beramiz. Shu tomoshabinlarimizning talablariga binoan biz bugungi ko'rsatuvimizni xalq tabobatini sog'lom turmush tarzidagi ahamiyati va roliga bag'ishlashga bir qaror qildik. Endi bu borada biz uchun eng muhim hujjat O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq O'zbekiston Respublikasida xalq tabobatini rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlari bu 2020 yilda qabul qilingan va bunda 2025 yilgacha ijro etilishi lozim bo'lgan muhim vazifalar va tavsiyalar berilgan. Endi bugungi ko'rsatuvimizni bir muhim xabardan boshlamoqchiman. O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoni loyihasi e'lon qilindi. Va mana shu farmon loyihasi keng jamoatchilik, ya'ni siz bizning muhokamamiz uchun O'zbekiston 2030.uz regulation.gov.uz veb-saytlarida joylashtirildi. Davlat dasturi loyihasida O'zbekiston 2030 strategiyasining 5ta yo'nalish kesimida 2024 yilda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar va ishlab chiqarilishi lozim bo'lgan normativ huquqiy hujjatlar ro'yxati belgilanmoqda. Endi bundan ko'zlangan maqsad nima? Shu xalqimiz mana shu qaror loyihasiga o'zining takliflarini bersin. Ya'ni bu tom ma'nodagi o'sha xalq qarori bo'lsin. Prezidentimizning qarorlarida xalqimizni mana shunday takliflari inobatga olinsin. Men o'ylaymanki, xalq tabobati bo'yicha ham sizlar takliflar bersalaring maqsadga muvofiq bo'ladi. Muhtaram teletomoshabinlarimizga ham murojaat qilamiz. Biz fuqarolik jamiyatida yashayapmiz ekan, albatta o'z taklif va tavsiyalaringizni mana shu belgilangan, aytilgan manzilga yo'llasalaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi bevosita qarorni ijrosiga o'tsak, marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor, Quddus aka, inson salomatligi haqida gapirganda xalq tabobati to'g'risida to'xtalib o'tmasdan iloji yo'q. Negaki, shu xalqimizning ming yillar davomida inson salomatligi sohasida to'plangan tajribasi bor. Bu bizning milliy sog'liq saqlash tizimimizni milliy asosini tashkil qiladi. Masalan, Ibn Sino desa butun dunyo taniydi. Taniydi. O'zbekiston yoki masalan Buxoro, Samarqand desak butun dunyo taniydi. Imom Buxoriy desak butun dunyo taniydi. To'g'ri. Shu uchun biz bugun mana shu xalqimizni milliy madaniy xazinasi bo'lgan xalq tabobatini 21 asrda inson salomatligiga naqadar ta'siri borligini va bundan naqadar to'g'ri foydalanyapmiz. Shu haqida gapirib o'tsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Prezidentimiz 2018 yildan shu bugunga qadar xalq tabobat sohasida bir necha bor qarorlar qabul qildi. Xuddi shunday. Men yana bir narsani aytib o'tishni xohlardimki, biron bir MDH davlatlarda va Yevropa davlatlarida ham prezident darajasida xalq tabobat sohasini rivojlantirishga qaratilgan biron bir prezident darajasida qabul qilingan qaror yoki farmonni ko'rmaysiz. Bu ham bir nima deydi, mana shu bizning milliy mentalitetimizning uzviy bir qismi bo'lgan xalq tabobatiga e'tibor deb hisoblaymiz. Nega? Mana masalan, bugun 21 asrda butun dunyoda zamonaviy tibbiyot naqadar taraqqiy etsa ham, uni ildizi baribir xalq tabobatiga borib taqaladi. Chunki har bir millatni salomatligi, har bir millat salomatligi shu millatni o'ziga xos hududi, yashash tarzi, urf-odatlari, davolanish usullari, dori-dorimon giyohlar bilan bevosita bog'liq. Mayli O'zbekistonda zamonaviy tibbiyot qanchalik taraqqiy etgan bo'lmasin, xalq tabobatini ham mana shu prezidentimizning qarori bilan zamonaviy tibbiyotga qo'shimcha sifatda qabul qilinishi bu xalq tabobatini mana shu 2018 yildan beri sog'liq saqlash tizimining ikkinchi bir ustuni deb hisoblasak mubolag'a bo'lmaydi.
Nimaga? Chunki Ibn Sinolar ajdodlari, avlodlari bo'lgan tabiblarimiz, xalq tabobati bilan shug'ullanib kelayotgan mutaxassislar, qolaversa zamonaviy tibbiyot vakillari ham bugungi kunda xalq tabobatiga murojaat qilyapti. To'g'ri. Va Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti dunyo mamlakatlariga, ya'ni Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga a'zo bo'lgan mamlakatlar oldiga shunday bir talab qo'yaptiki, xalq tabobatini samarali, xavfsiz va arzon usullarini va dori vositalarini zamonaviy tibbiyotga kiritinglar. Shu boradagi xalq tabobati usullarini standartga kiritish mumkin bo'lgan qismini xalq sog'liqni saqlash tizimiga, milliy sog'liqni saqlash tizimiga qo'shinglar degan topshiriqlarni berib kelyapti. Ana shu xalqaro hujjatlarni ijrosini ta'minlash maqsadida ham bugun biz xalq tabobatiga ko'proq murojaat qila boshladik. Va xalqimiz mana shu qisqa fursat bo'lgan bo'lsa-da, bugungi kunda xalq tabobatiga murojaat qilish huquqini ro'yobini ko'rib kelyapti. Ya'ni zamonaviy shifokorlarga xalq tabobatiga birday murojaat qilish huquqiga ega bo'ldi. Bu narsalar endi kelajakda albatta bizni xalqimizni salomatligini tiklashda muhim ahamiyat kasb etadi. Xususan davlatning birdan bir manbai xalq, konstitutsiyada belgilab qo'yilgan. To'g'ri. Davlatning birdan bir manbai xalq bo'lar ekan, bu xalqni naqadar sog'lom bo'lishi shu davlatni qudratini belgilab beradi. Shuning uchun biz avvalambor mana shu xalqimizni birinchidan arzon, ikkinchidan bezarar, uchinchidan samarali va nojo'ya ta'sirga ega bo'lmagan xalq tabobati usullaridan foydalanishga biz imkoniyat yaratib berishimiz kerak. Shu maqsadda mana bugungi kunda mana shu rasmiy tibbiyotga qo'shimcha sifatida qabul qilingan paytdan boshlab mana ochiq-oydin ilgari hech ko'rganmiz tabiblarni minbarga chiqib gapirganini. Mana bu ham mana shu amalga oshirilayotgan islohotlar natijasi. Ilgari tabibga hech kim mikrofon tutmagandi. A bugun zamonaviy tibbiyot vakillari bilan ro'para-ma-ro'para qo'yib suhbat olinyapti. Albatta bu yetarli emas. Hali bora-bora shunday bo'lish kerakki, bizni maqsadimiz shundayki, zamonaviy shifokor bilan xalq tabobati vakili ro'para-ma-ro'para o'tirib, bir bemorni sog'lig'ini tiklash masalasida hamkor bo'lish kerak. To'g'ri. Bir-birini qo'llab-quvvatlash kerak. Bir-birini to'ldirish kerak. Shundagina biz tom ma'nodagi maqsadga erishgan bo'lamiz. Axir men yuqorida aytdim-ku, Ibn Sino day buyuk siymolarni vakillarimiz. To'g'ri. Ibn Sinoni yaratib ketgan, 1000 yil oldin yaratib ketgan tib qonunlaridagi ko'rsatmalari bugungi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Nima uchun? Bitta misol bilan aytib bermoqchiman. Ibn Sino tib qonunlarini birinchi kitobida yozadiki, inson salomatligini deydi. 8 ta narsada bog'layman deydi. Ana shu 8 ta narsaga asosiy e'tiborni qaratsa, inson o'z salomatligini saqlab yurishi mumkin, unga tabib yoki shifokorning hojati bo'lmaydi deydi. Birinchidan, mizojini mutadil qilish kerak deydi. Har bir inson o'zini mizojini bilish kerak. Ya'ni o'z tanasining tabibi bo'lish kerak. Sog'lig'ini to'g'ri aytasiz. Nima yeyapti, nima ichyapti, nima yoqyapti, nima yoqmayapti, inson o'zidan yaxshi bilmaydi. Buni Ibn Sino o'sha Urjuz asarida shunday chiroyli ta'riflaydiki, istisnosiz so'zim shu: amal etsin har kishi. O'z sog'lig'ini asramoq har kishining o'z ishi. Xuddi shunday, mana siz o'zingizni tanangizni sizdan zo'r tabibi bormi? Yo'q. Chunki sizdan yaxshi bilmaydi sizda nima o'tayotganligini. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, boya gapingizga aniqlik kiritib ketsak, mana allergiya degan kasal. Men shifokorlar bilan gaplashdim. O'sha mijoz degan narsani bilmasligimiz, ya'ni bizani organizmimiz qabul qilmas ekan. Menga ham aytdi, shu narsalar sizga taqiq dedi. Agar shuni dedi, yesangiz allergiya qo'ziydi. 5 battar inson ya o'sha nima deydi kasallik kuchi. Mana oddiy zamonaviy tilda. Qarang, bugungi kunda ham o'z ahamiyatini yo'q. Ikkinchisi, ichiladigan va yeyiladigan narsalarni to'g'ri tanlashni bilish kerak deyapti har bir odam. Uchinchisi, gavdani chiqindilardan tozalab turish kerak har zamonda deyapti. Parhez. Yillar davomida baribir inson organizmiga ma'lum bir shlaklar to'planadi. To'rtinchisi, to'g'ri tuzilishni saqlash kerak. Qaddi-qomatga ham e'tibor berish kerak deyapti. 5-inchisi, burunga tortiladigan havoni yetarli va yaxshi qilish kerak deyapti. Biz qanday havodan nafas olyapmiz? Qanday nafas olyapmiz? Inson salomatligini asosiy bir qismi, chunki Ibn Sino aytadiki, inson tanasidagi qonning sifati u olayotgan havoning sifatiga bog'liq deydi. Shuning uchun burunga tortiladigan havoni yetarli va yaxshi bo'lish kerak deydi. 6-inchisi,
kiyiladigan narsalarni tanlashni bilish kerak insonlar. Qarang, o'sha paytda aytganlarda sun'iy mato bo'lmagan. Sun'iy mato kiyma. Ipakki, paxtaki, yettinchisi jismoniy va ruhiy harakatlarni mutadil qilish. Ana. Yegan ichganingga mutanosib ravishda jismoniy harakatda bo'lish kerak. Va 8-inchisi shunga yuqoridagilarga mutanosib ravishda uyquni ham mutadillashtirish kerak deydi. Uxlamasangiz sog'lom bo'lmaysiz. 8 soat uxlaylar deydi-ku. Qarang, Ibn Sinoni 1000 yil oldin ko'rsatgan o'g'itlari bugungi kunda dasturul amal qilib foydalansa bo'ladigan narsalar. 100%. Faqat rioya qilishimiz. Albatta. Rahmat. Sizga endi savol. Bulardan ham endi foydalanib qolishimiz kerak. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga keyingi paytlarda bu yoq aytganday, ekspertimiz aytganday tibbiyot mislsiz darajada rivojlandi. Magnitna rezonans deya tomografiya deganlar chiqdi endi bu aql bovar qilmaydigan, lekin shunga qaramasdan hayotimiz farog'onlashyapti. Buni boya ham aytdik, 80-chi yillardagi to'ylarni esladik. Kasalliklar soni ortib ketyapti. Shifoxonaga borsangiz, bu achchiq haqiqat, yosh bolaginalar to'lib ketgan. Biz masalan yoshligimizda biz bormaganmiz, to'g'risi. Faqat emlanganmiz bo'ldi, boshqa u paytda endi qishloqda shifoxona ham yo'q edi, balkim shuning uchundir, siz ko'pni ko'rgan ustozsiz. Marhamat. Keyin mana shuni yechimi bo'yicha muhtaram teletomoshabinlarimizga tavsiyalar beramiz. Fikringiz juda ham o'rinli. Men mana Toshkent tibbiyot akademiyasiga ishga borganimda 96 yilda 4 ta aptika bordi, 4 ta dorixona bordi o'sha klinikani atrofida. Hozir men yaqinda hisoblab qaradim, 126 ta dorixona bor ekan. Yo'q. Aytganingizdek to'ppa to'la hammasi. Ertalabdan kechgacha, ochilgandan kechgacha ichida odamlar chelaklab dori ko'tarib chiqib ketyapti. Dori bilan hech qachon sog'lom bo'lmaydi. Yuqoridagi fikringizga 100% qo'shilaman, chunki dori bilan agar sog'lom bo'lishi mumkin bo'lganda o'sha davlat rahbarlari yoki o'sha dorixonalarning boshliqlari o'lmasdi. Bitta misol keltirayin, meni shu o'sha joyda 24 ta dorixonasi bor bir professor do'stim bor. Shu 52 yoshida yaqinda o'ldi. Shu menga maqtanardiki, Domla Alijon aka, mana menda shunday dorilar borki, o'lik tiriltiriboradi degan aptekamda. Chet eldan juda ham zo'r dorilar olib kelganman. O'zi 52 yoshda o'libardi, mana 60 yoshga yetmasa. Shuning uchun dori bilan odam sog'lom bo'lmaydi, bu aytgan gapingiz to'g'ri. Ikkinchidan, sivilizatsiya albatta bizlarga juda xizmat qilyapti. Turmushimiz juda ham yengillashib ketib qoldi. O'sha 100 yil nariyoqda tursin, 50 yil muqaddam yashagan bizni bobolarimiz, momolarimiz, ota-inalarimizga qaraganda turmushimiz juda ham yaxshi, lekin sivilizatsiyani minus tomonlari ham juda ko'plab kirib kelib qoldi. Mana agar statistik ma'lumotlarga bizlar murojaat qiladigan bo'lsak, 19-chi asrda inson bajarishi mumkin bo'lgan mehnatni bor yo'g'i 10% ga yaqin qismi elektrifikatsiya va mexanizatsiya vositasida bo'lgan. Qolgan hammasi qo'l mehnati bo'lgan. Odamlar mehnat qilgan. Men o'sha 70-chi yillarda Urgutda ko'rganman. Haligi 70-80 ga kirgan chollar mana shuncha ketmonlar bilan yerni qurardi, bog' ochardi, bog' yopardiki, hammasini bilaklari baquvvat, qaddi-qomati chiroyli odamlar edi. Endi hozir 21-chi asrda bizlar ostonasiga kelib, mana boshida turibmizki, shu asrda boshida bor yo'g'i 10%, 5% bizlarda mehnat qoldi qolar. Qolgan hammasi mexanizatsiya, elektrifikatsiya. Shuning uchun mana bugungi kunda bizlar yaqinda dekabr oyida men hozir O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligida xalq tabobati bo'yicha bosh mutaxassisman. O'sha joyda vazirimiz bizlar bilan majlis o'tkazdi va majlis o'tkazganda dekabr oyida men bir qator takliflarni berdim vazirlikkaki, mana yuqorida aytib o'tganingizdayin bizlarda salomatliklarni yomonlashib ketishiga mana shu ommaviy axborot vositalaridagi hamda tabiblarimizda, shifokorlarimizda ham ozamas, mana bu biolog aktiv faol qo'shimchalarni odamlarga tavsiya qilish, og'ir antibiotiklarni, kuchli antibiotiklarni berish, noto'g'ri tavsiyalar berish, noto'g'ri informatsiyalar berish ko'payib ketganligi uchun men vazirlikka taklif berdimki, hozir mana shu may aprel oyidan boshlab turib vazirlik miqyosida katta bir komissiya tashkil qilib, bizlarni O'zbekiston Respublikasidagi mana shu tabobat turli tuman uyushmalar juda ko'payib ketgan hozir. Tashkilotlar, uyushmalar ko'payib ketgan, xususiy tabobat klinikalari. Shularda hech bo'lmasa aseptikadan boxabarmi, antiseptikadan boxabarmi? Hozirroq mana tahlillarni o'qishni biladimi yo butunlay haligi faqat pul qilish uchun o'tiribmi o'sha tabiblar? Mana bularni hammasini men nazorat ostiga olib komissiya boshlig'i bo'lib aylanmoqchiman respublika bo'yicha va bularni hammasini biz yo'lga qo'ymasak, oxirgi paytlarda mana ko'rib turibsiz, kecha jin chiqaraman deb turib, mana urib kaltaklab bir xotinni o'ldirib qo'yishdi. Undan avvalroq bizlarga Toshkent tibbiyot akademiyasida
xususiy klinikada hijoma qildirgan qandli diabet bilan. Qandli diabetda mutlaqo hijoma qilib bo'lmaydi. Aseptika, antiseptikaga agar rioya qilmasa, yiringlab ketib qoladi. Bir pasta 3 kunda o'sha bemor o'lib turib, ishi sotga tushdi o'sha tabibni. Bunaqa holatlarni men yuzlab o'sha vazirlikdan keltirishim mumkin. Shuning uchun buni nazorat ostiga olmasak bo'lmaydi, Qutbus aka. Davlat miqyosida. Men sizni intervyuingizni o'qib qoldim, kecha ham o'qidim. Bu bizga dori bilan boqayapmiz, aptekalar haddan tashqari ko'payib ketdi deb bir bong urib chiqibsiz. Bu yo'q, endi 4 tani o'rniga 120 ta. Demak, biz asli zo'rayib ketishimiz kerak dori bilan. Xuddi shunday bir narsani aytmoqchiman. Respublika miqyosida oxirgi statistika bo'yicha 16 mingdan ortiq dorixonalar bor. Katta dorixonalar. Bu hali kichkinalar emas. Faqat statistika bor. Endi bilasizmi? Bu qadimdan o'zi tabiblarning sultoni ulug' tabib Buqrot Hakim aytadiki, "Ovqating dori bo'lsin. Doring ovqat bo'lsin" deydi. Ya'ni hech kim hech qachon aptekadan borib dorini sotib olib shifo topmagan. Yeb dorini yeb shifo bo'lmagan. Odamga shifo bo'ladigan narsa bu oziq-ovqat ovqati. Endi uni ustiga ustak o'sha dorixonalardagi dorilarni 90% desam xato qilmayman, xorijdan keladigan import qilinadigan dorilar. Valyutaga sotib olinadigan dorilar. Endi bu shunday bir sharoitda qo'pol bo'lsa ham bu ilgari narkomaniya degan narsa bo'lardi. Masalan, narkoman bitta dorini dastlab tekin olardida, keyin o'rgangandan keyin pulga sotardi uni, hali dori sotadigan. Bugun kunda kulturni narkomaniya desa bo'ladi-ku buni. Bu tug'ilgan paytdan boshlab emlangan bolani immuniteti, emlayapmiz. Tug'ilgan chaqaloqni emlashdan boshlaymiz. Sal shamollasa antibiotik qilamiz, bilib-bilmay aptekaga borib, ota-onani o'zi aytadi, "Mana uni ber, mana uni ber, buni ber." Yaponiyada 16 yoshga to'lmasdan agar bolaga antibiotik qilsa, shifokorni jinoiy javobgarlikka tortadi. Qonunchilikda bor bu. Bizda hech kim so'ramaydi. Endi nega bizda O'rta Osiyoda yo'q, O'zbekistondagi dori vositalari aptekalarning soni O'rta Osiyoda yo'q. MDH davlatlarinikidan ham eng yuqori o'rinda O'zbekiston turadi. Nega? Nima, bu kasallar yashaydigan mamlakatmi? Xalq nogironmi? Faqat dori bilan boqamizmi? Men bu gaplarni osmondan olayotganim yo'q. Haqiqat, shuni atrofga qarasangiz, dorixona keti uzilmaydi. Bu xorijdan kelgan mehmonlar aytadi, bu buncha dorixona ko'p. Nima, bu yerda shuncha kasal ko'pmi, nogiron ko'pmi deydi. Bu shunday rivojlangan mamlakatlar bor, dorixonalarni yashirin joylarda tashkil etishga ruxsat beradi. Turistlarni ko'zi tushmaydigan joyga ochasan deydi. Qonunda shunaqa talablari bor. Bizda eng yaxshi joylarda aptekalarga ruxsat beriladi. Xohlagan kasalxonaning atrofiga boring, shu radiusda hammasi apteka. Yoki yana bitta narsa. Tadbirkorlikni boshlab ko'ring. Siz rivojlanib ketmasligingiz mumkin, lekin dorixona ochsangiz albatta sizni faoliyatingiz rivojlanib ketadi. Nega buncha dorini kim yiyapti? Xorijga biz sotmayapmiz, shu xalqimizga yediryapmiz. Meni gapim yolg'onmi? Yiyapmiz shuni, bolalarimiz bilan birga qo'shilib yiyapmiz. Endi meni gapimni isbotini agar ko'rmoqchi bo'lsangiz, shu bugun ertaga boringda kardiologiya shifoxonalariga yoki rak kasalliklari shifoxonalariga bir borib ko'ring. Eshigidan kirishga joy yo'q. Shunchalar kasal ko'pki, odam ko'pki, doktorlar kechgacha uspet qilmayapti u bemorlarni ko'rib chiqib. Hammasi shu dorini ta'siridan. Dorini ichib yangi bir kasallikni ottira olyapti odamlar. Masalan, gastrit bilan boryapti, shifoxonaga davolangani. Yazva bo'lib chiqib ketyapti. Chunki inson tanasi tabiatning mahsuli. Uni yeydigan, ichadigan oziqalari tabiiy bo'lsa hazm bo'ladi. Unda hazm tabiiy bo'lmagan ne'matlar hazm bo'lmaydi. Mana qarang. Masalan, Hindistonga ketayotgan samolyotga agar chiqsangiz, shu jigar transplantatsiyasi uchun ketayotgan aholi samolyotdagilar 90% ni tashkil qiladi. Buyrak transplantatsiyasi o'ti olib tashlangan xalq ko'payib ketdi. 50% odamni o'ti yo'q hozir. Mana shu yerda ham bor, hozir nechta odamni o'ti olib tashlangan. Nima, o't kerak emasmi bizaga? Boryapti zamonaviy shifokorlar, xirurglar, o'tingizni bilan o'tingizda tosh, nima qilish kerak? Olib tashlash kerak. Navoiy hazratlari aytadi, "Bu korgohda xato kelmadi, chubir sariy moy. Xato mening nazarimdandir, xato ko'rsam." Bu bekorga chiqmagan bu quloqdagi jun. U kerakligi uchun turibdi u. Uni xato deb olib tashlasak, ertaga sog'lig'imizga ziyon qilib qo'yamiz. Shuning uchun
qanaqa takliflaringiz bor deb agar menga shu yerda bir savol bersangiz, men aytardimki, avvalambor mana shu dorilarni ommaviy axborot vositalarida reklamasini mutlaqo taqiqlash kerak. Dori vositasiman degan narsani taqiqlashga ommaviy axborot vositasi nima uchunki men bu gapimni isbot qilib beraman. Yer yuzida biron bir dori yo'qki, hamma uchun standart muvofiq keladigan. Insonning har birimizning mijozimiz boshqa. Standart dori degan narsa yo'q. Standart dori menga foyda qilsa, bu kishiga ziyon qilishi mumkin. Bu har bir bemorga unikal yondashuv qilib tayyorlanadigan dorilar. A bu shifokorlar kechirasiz, men tanqid qilmoqchi emasman, lekin retsept yozganda kimni dorisini yozyapti? O'zining dorisi yo'q-ku uni. Lekin firibgar bo'lsa-da, o'sha tabibni dorixonasi bor, uyda hech bo'lmasa 10 ta xil giyohi bor. O'zi o'shani tog'dan chiqib terib kelyapti, yeb ko'ryapti, ishlatyapti, necha yildan beri sinovdan o'tkazyapti va bemoriga beryapti. Standart dori bo'lmaydi yer yuzida. Aptekalarda standart dori turibdi. Standart dorini ommaviy axborot vositasida reklama qilyapsiz. Mumkin emas. Shuning uchun bu narsalarga qattiq reklama to'g'risidagi qonun ham bor-da. Avvalambor o'sha qonunni o'zgartirish kerak. Keyin endi bu qonun yaqinda endi farmatsevtika faoliyatini takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni prezidentimiz tomonidan imzolandi 2023-yil 22-noyabrda. Endi mana shuni ijrosi nuqtai nazaridan bundan buyon mani anglashimcha Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan siz bilsangiz kerak qat'iy tekshiruvdan o'tmaguncha ommaviy axborot vositalarida uni reklamasi adashmadimmi taqiqlanadi deb. Chunkimi? Shunaqami? Shunday. Sog'liqni saqlash vazirligining ruxsati bilan reklama qilinishi mumkin deyiladi. Endi sizni savolingizga bir javob. Endi yaqinda davlatimiz rahbari shu dorivor o'simliklardan samarali foydalanish 2020-yilda chiqqan qaror, keyin yaqinda video selektorda prezidentimiz necha milliard dollarga dori olib kelinar ekan. Juda katta bir necha milliard dollarga dori olib kelinar ekanda, bu biznes siz aytganda, demak foyda olib kelinadi. Tanqid qildilarki, nima dorini o'zimizda ishlab chiqmaysizlar? Nimaga dorini? Endi shu bugun uzada bitta ma'lumot o'qidim. Endi Toshkent viloyatida o'sha video selektorni ijrosi bo'yicha Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirziyev, tibbiyot xodimlari, shifokorlar, hamkor soha mutaxassislari ishtirokida tibbiyot sohasidagi muammo va kamchiliklarni muhokama qildi. Shundan bitta iqtibos, viloyatda 5700 nafardan ortiq shifokor bemorlarga retsept yozadi. 5700. Masalan, Piskent tumani tibbiyot birlashmasi xirurg va terapevt vrachlari tomonidan bemorlarning davolanishi uchun haligacha 8 ta 10 ta dori vositasi yozib berilayotganiga aniqlandi. Endi juda ko'p bu yerda rahbarlar faoliyat tanqid qilindi. Bir necha mutasaddilar ishdan olindi. Bu yerda achchiq gaplar ham aytildi. Masalan, siz bunga nima deysiz? 8 ta 10 ta endi bu juda qimmat dorilarda bu. Albatta, buni meditsinada bizlar polipragmaziya deymiz. Bu juda ham noto'g'ri amaliyot. Ilgaridan mana xalq tabobatida ham yaxshi tabiblar ham, zamonaviy mediklar ham hech qachon 2 ta 3 tadan ortiq dorilar yozmagan. Chunki inson organizmiga tushgan dorilar ximiyaviy reaksiyaga kirishadi-da zararli mahsulotlar paydo bo'ladi. Shuning uchun bularda dori moddalarda o'zaro bir-biriga reaksiyaga kirishi to'g'risida juda ko'plab adabiyotlarimiz bor. O'zim yozgan kitoblarim ham bor bu borada. Mana bularni bizlar ko'proq xalqqa targ'ib qilishimiz kerak. Bu birinchidan. Ikkinchi tomondan endi mana dori vositalarini bugungi kunda aptekadagi ahvollarni kechirasiz, mana shu yerda gapingizga aniqlik. Endi bu odamlar menga yozib bersa, shu sog'ayib ketasiz desa, men molimni ham, jonimni ham sotib olaman-da 10 ta dori desa. Albatta, to'g'ri. Men unga ishonaman-da. Buni qanaqa biz endi odamlarni bu yerda ayblashimiz mumkin? 10 ta dori. Ko'p dorilar yozilishiga Quddus aka yana bir sabab bor. Mana hozir nihoyatda ko'p dori firmalari bor. Biolog faol qo'shimchalarni ko'tarib keladi-da, meni o'zimga ham har kuni 10 tasi keladi. Eshikdan haydasam, teshikdan kirib keladi. Haligilar mana shuncha reklamasini ko'tarib, chiroyli qog'ozlarda. Mana buni ichsang prostatit bo'lmaysan, buni ichsang 150 yoshga kirasan, mana buni ichsang haligi jinsiy quvvating oshadi, qabilida juda chiroyli qog'ozlarni ko'tarib keladi. Doktorlar juda ko'p shular bilan, demak, shartnoma asosida ishlaydi, ularga 20-25% pul ajratib beradi. Bu amaliyotda bor narsa, hozirgacha bor narsa bo'lib kelyapti. Men bilgan shifokorlarda ham ko'p shunaqa yo'l bilan ishlab kelgan.
Shuning uchun tanqid ham albatta qilishimiz kerak, lekin o'sha hokimimizni qarorlariga, fikrlariga qo'shilgan holda shifokorlarni ishdan olib tashlab turib, to'g'ri qilgan ham deb bilaman, chunki juda ko'pchiligi o'sha xorij davlatlaridagi o'zimizda analoglari bo'lgan arzonroq dorilarni o'rniga boshqalarini yozish holatlari ham bo'ladi. Lekin muammoning ikkinchi tomoni ham bor. Ba'zi bir dorilar o'zimizda juda sifatli emas. Mana shu aptekalarda, dorixonalarda men dori olib ishlatib bemorlarimga ishlatib ko'raman. Olsangiz upakopkani ichida haliga uvalanib ketadigan tarzda. Ularning ximiyaviy tarzi ham, biolog faol qo'shimchalari ham ko'p yaxshi emas. Keyin juda ham ko'plab mana ommaviy axborot vositalarida qalbaki dorilarda ushlanayotganligi ko'rinib turibdi. Mana vodiydan chiqdi. Yaqinda mana bir 2 yillar muqaddam Bukada bittasi podvalda dori ishlab chiqaryapti ekan. Qimmat-qimmat dorilarni. Bizga mildiranat dorisidan zaharlangan bemorlar keldi. Bir yili panadoldan oshqozon ichak sistemasi qonab juda ko'p bemorlar tushdi. Renzani rosa reklama qilishdi, Renzadan ham ichagi qonab keldi. Mana Docmax'ni ahvolini bilib turibsiz, qancha bemorlarimiz nogiron bo'lib qoldi, bolakaylar o'lib ketdi. Shuning uchun dori vositalari ham qat'iy kontrolga olish kerak. Hammamizning vazifamiz bu faqat shifokorlarda emas, bu rahbarlarimizda ham, hokimlarimizda ham hammamiz birgalikda ishlaydigan, hattoki psixologlarimiz bizlarga yordam berish kerak bu masalada. Marhamat. Hozir mana shu yerdagi gaplar hammasini eshitib shu qarorga keldimki, bu yerda tabiblar, psixologlar, ruhiy salomatlik mutaxassislari birga ishlash kerak. Bir-birlarini tanqid qilishi, bir-birlardan ayb qidirish kerak emas. Mana sizda hozir mamdorlarni biladi, bilmaydi, beraveradi degan gapingiz noto'g'ri. Nimaga deganda, COVID bo'lganda hech qaysi tabib yugurib chiqqan yo'q. Albatta. COVID bo'lganda, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, butun dunyoni, jahonni vrachlari tikka turdi va jahonni vrachlari o'ldi. Gapim oxiriga, men sizga oxirigacha eshitdim, oxirigacha eshitishingizni so'rayman. Ya'ni vrach bir diagnozni qo'ydimi, o'sha diagnozni xavfli taraflarini biladi va normada, ya'ni to'g'ri yo'l tutgan vrach har doim xavfli va xavfsizlik yo'lini tanlaydi. Bu yo'lda bironta tabib, bironta bir qo'shni mana bu dorini ichma deyishi bu qonunan xilof. Ya'ni shunaqa kasalliklar bor, masalan, qonni suyultiruvchi kasallik dorilar, mana shu COVID bo'lganda qonni suyultiruvchi dorini berdik, o'sha kasallikni saqlab qola oldik. Albatta. O'sha dorini bermadik, bera olmadik, xato yetkaza olmadik, u o'ldi. Ya'ni men aytmoqchimanki, hammaga dori beringlar degan fikrdan yiroqman, sizning gaplaringizni juda ko'pchiligiga qo'shilaman. Ammo bitta narsaga qo'shilmayman. Siz doktorlar bilan tabiblarni urushtirmang. Tabiblar bilan doktorlar faqatgina hamkor bo'lar ekan hamda ruhiy salomatlikni har bir jabhasida ishlaydigan insonlar. Ya'ni to'g'ri ovqatlanishga targ'ib qiladigan qancha ayollar, qancha xonalar ochildi. Shuni oqibatida semiz bo'lgan ayollarimiz ozishni boshladi. Ruhiy salomatlik uchun ishlayotganlarni ham qo'llab-quvvatlayman. Ammo ular bir-biriga dushman bo'lish kerak emas. Sizga o'xshagan nutq aytib, bir-birini dushman bo'laversa, qachon O'zbekiston xalqi bir-biriga nima bo'ladi? Oxirigacha aytsam maylimi? Bitta diagnoz qo'yishda oson yo'li bor. Mana shu bitta santimetrda olasizda, ayollarda 84 santimetr, erkaklarda 94 santimetr belaynalanasi bo'ldimi, bu metabolik sindromdan dalolat beradi. Nima degani metabolik sindrom? Qandli diabetni bir qadam, yarim qadam oldindagi holati metabolik sindrom hisoblanadi. Bu degani ko'chaga chiqing, santimetrda ko'zingiz bilan hisoblang. Nechta odam pret saxrin diabetda yuribdi? Nimaga sabab? Sabab to'g'ri ovqatlanmaslik, sabab siz aytgandek hali bo'lar bo'lmas dorilarni, kerak emas dorilarni, masalan, vitamin D ichishim kerak ekan, vitamin D E ichishim kerak ekan, batlarni ichishim kerak ekan. Vitamin D quyoshda ko'proq yurasiz, vitamin D to'g'ri qaysi holatlardadir organizmingiz ishlab chiqarmayotgandir, uni aniqlash kerak va hokazo. Men mana shu chet davlatlarda bo'lganimda hayron qoldimki, shanba kuni kimdir ichib ketib qoldi, bizga apteka kerak bo'lib qoldi. Achdi, apteka ochiqmas. Bitta rayonda, masalan, o'sha rayonda 120 ming aholi yashasa, bittagina apteka. Demak, bu yo'q haq ekan. Bittagina apteka bor ekan. Va oxirigacha aytsam maylimi? Mayli. Va mana shu O'zbekistonda har 3 ming aholiga
har 3000 aholiga bitta apteka to'g'ri kelsa, bunaqa ko'rsatkich yon atrofimizda yo'q. Shunchalik biz mana shu ko'chaga chiqasiz, statistika berasiz. Insonlar qanday yashayapti ekan? Ovqat yedi, aptekaga kirar ekan. Ovqat yedi, aptekaga kirar ekan. Nimaga deganda ko'chadagi biznesni hisoblamoqchi bo'lsangiz, qaysi reklamalarni ko'ryapsiz? Ovqatxonani ko'ryapsiz, yonida aptekani ko'ryapsiz. Ovqatxonani ko'ryapsiz, yonida apteka ko'ryapsiz. Ya'ni yoki kitob do'koni, yoki o'sha yerga kirib faqat choyni ichib, yonida kitob o'qiydigan yoki trenajyorni zalda ichida audio kitob o'qiydigan unaqa yo'q. Ya'ni biz millat sifatida o'ta ham kuchli millatmiz. Sababini aytdik. Bir yilda 1 million chaqaloq tug'iladigan millat qo'shnilarimizda qayerda bor? Ayollarimiz shuncha mehnat qilyaptiki, har bitta oilada yangi chaqaloq tug'ilyapti. Ularni ruhiy salomatligi, o'sha ayollarimizning ruhiy salomatligi, ularni boquvchilarining ruhiy salomatligini hamma mana shu yerdagi, men kimgadir yoqmaydigan gap gapirib qo'yishim mumkin. Lekin bitta narsani so'rayman. Siz bilan men do'st bo'lamangina xalq bir-biriga do'st bo'ladi. Mana shu minbarda to'g'ri tortishimiz mumkin, taklif berishimiz mumkin. Lekin gaplarimizdan xulosa chiqarib, men sizni qabul qilib, mana gaplarimni qaysidir qabul qilasiz. Ya'ni shaxsiyatingizga tegmasdan, xalqning manfaati uchun qabul qilasiz, biz nimagadir erishamiz. Katta rahmat. Endi hozir. Oz reklamadan oldin bitta izoh, biz bu yerga bugun nimaga to'plandik? Xalq tabobatining ham roli bor, o'sha yurish, turish, to'g'ri ovqatlanish. Men o'zim she'rlarni o'qiganman, 8 holatda suv ichmang deydi. Ibn Sino hammomdan chiqib mutlaqo suv ichmang deydi. Va mana shu suv ichishni 8 holatda taqiqini belgilab bergan. Shuning uchun biz bu yerda hamkorlik bilan siz aytgan o'zi hamma fikringiz to'g'ri kelyapti hozir. Birgalikda mana shunga erishamiz. Hozir reklamamiz bor, marhamat. Xo'p, endi jonli efirga qaytdik. Bu yerda har bir odam sizdan iltimos o'zini nuqtai nazarini bayon qiladi va bu nuqtai nazar bizni bosh muharriyatimizni teleradio kompaniyaning nuqtai nazari. Bu yerda berilgan imkoniyatdan foydalanib, shu mavjud muammoga yechimga munosabat sifatida har kim o'zini erkin munosabatini bildiradi. Endi qarordan tegishli joyini o'qib beraman. Endi ko'p ishlar qilingani qarorda e'tirof etilgan, lekin shunday deyilyapti. Shu bilan birga amalga oshirilgan ishlar tahlili xalq tabobati xizmatlari ko'rsatishni, uning usullari va samaradorligini baholash mexanizmlarini yanada takomillashtirish, xalq tabobatini zamonaviy sog'liqni saqlash tizimiga izchil integratsiyalash. Mana qarorda bunga javob bor. Ushbu yo'nalishda mutaxassislar va boshqa tibbiyot xodimlarining malakasini oshirish zarurati mavjudligidan dalolat bermoqda. Mana integratsiya va hozirgi bahsga yechim qarorda ko'rsatib berilgan. Integratsiya demak birga ishlash, do'st bo'lib hamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hozir bu yerda meditsina yomon deyotgani yo'q. Yo'q. Tabobatni bular albatta meditsina yomon deb kelgan shu kungacha. Buni tan olamiz. Bunaqa deyishmagan. Lekin bayda u beda meditsina emas, beda bu bo'layotgan asosiy mavzu chala savod mediklar to'g'risida ketyapti. Bu odamlar obchi tushunmaslik kerak. Masalan, bitta doktor chala savod bo'lsa, butun 1000 ta doktor chala savod emas-da, uning ichida zo'r o'qiganlari bor, bilimlisi bor. Endi masalan, tan sog'lig'i inson boshidagi oltin tojidir degan bizi bobolarimiz, Ibn Sinolarimiz-da, o'shalarning avlodlari bular o'sha paytda mana hozir meni oldimga ba'zi bir odamlar keladi. Men ham tabibchilik qilaman, otim Marxon aka. Savollar aniq qo'ysangiz keladi. Endi men deydi, belim og'riyapti deydi. Men aytaman, bir o'zing qildirib kechay deyman. Mana bitta savolda bu meditsinamizni yomonlamayapman men. Past balandini aytayapman. Bitta joyga boradi, o'zing qildirib keladi. Men aytamanki, seni keyin ishonmaydi qilgan o'zingizga, o'zi ham. Keyin ikkinchi joyga boradi. Men deydi, 5ta o'ziga tushdim, 5 yil chiqdi deydi. Eshitib turing gapimni ma'nosini. Nima desa, bittasi tosh bor dedi, bittasi so'z bor dedi, bittasi plenefri dedi, gilonefri dedi, birda balo dedi deb keladi. Qaysi biriga ishonaman deydi. Keyin men aytdimki, hammasi bitta qilib o'rtasiga olib bittasiga ishonasan deb keyin hazillashamanda, keyin doktor keladi meni oldimga. Meni oldimga ham yaxshi doktorlar bor. O'sha o'zicha apparatchi keldi bir kun, aytdimki, doktor,
bu medisina aparati bitta zavoddan chiqsa, doktor bitta institutda o'qisa, doktorni bitta professor o'qitsa, nimaga hamma o'zini har xil ko'radi? Bular saviyasi har xil deyman. Nima deyapti, savol javob beryapti? Tuk har xil bo'lyapti deyapti. Tuk qilib ayb qo'yapti. Tuk deydi, ba'zi bir tuki bor joylarda boshqacharoq ko'rsatadi, tuki pastroq joyda boshqacharoq ko'rsatadi deb bu faktichki gap bu. Tukka ayb qo'yapti. O'sha tukka ayb qo'ygan o'sha mutaxassis o'sha tukka munosabat qilgan apparat to'g'ri ishlatishni bilmaganligi xolos bo'lsa kerak edi. Endi bu hammasi emas. Endi bizning yoshligimizda hozir negativ keladi bu gaplarga. Sizga ham bayga ham savol kelishi mumkin. Ba'zida bizga ham savol keladi. Odamlar ilgari deydi, kasal bo'lgan deydi. Bu ko'p ba'zi bir professorlar ham gapiradi buni. Lekin o'sha paytda deydi, odamda kasalni nimadanligini bilmagan, kasalni bilmay o'lib ketavergan deydi. Mana bu savolga men javob beraman. Men 70-yilda o'qishga kirgan bo'lsam, 65-yilda, 75-yilda 10 ni bitirgan bo'lsam, 24 ta bora o'qiganmiz. Bitta klassda. Hammasi menda keladi. Hozir 70ga kirdik, 66ga kirdik biz. Birortasi biror marta kasal bo'lganini men ko'rmaganman. O'sha paytda bitta gepatit sariq kasal bo'lsa, butun mahallaga o'sha paytda borardida, o'sha mahallamizni dezinfeksiya qilgan. Endi hozir bugunga kelib, bugun siz aytdingiz, o'sha to'g'ri gapirdingiz, oziq-ovqatlari buzilganligini, tan ilmini targ'ibot qilmagani sababli bitta oilada 5 ta bola bo'lsa 15 ta kasal, ya'ni 3 martadan bo'lgan o'sha sariq kasallik. Nimadan bo'lyapti bu? Endi mana yana bitta savolga javob beraman. Alixon To'ra Sog'oniy hazrati gapini doim gapiraman. Barcha xastaliklar tartibsiz yemoq ichmoqdan deyapti. To'g'ri. Dardga beparvolik ajal deyapti. Shifo Allohdandir deyaptilar. Siz ko'rganmisiz? Birorta aptekani ilgari ko'rganman men yoshligimda. Biz boramizda, biz nazar solamiz. Birorta banisaning eshigida ilgari bo'lardi. Mana endi yozib ham qo'ydim. Mana sog'lom tanda sog' aql degan bor, bor, bor. Bular hozir juda kam. Birorta aptekani eshigida bormi? Yo'q, hech qayerda. U qiziq emas u. Reklama bor. Mana u dorini oling, buni oling, mana siz aytyapsiz-ku. Bular ham aytdi. Panalgini oling, analgini oling, bundoq qiladi, bundoq qiladi, prostatangizni tuzatib yuboradi. Lekin sog'lom tanda sog' aql degan bundoq ko'rib ko'zi tushadigan bir reklama yo'q. Top bering menga o'shani. Shu farqasi. Farq endi bu bilan demoqchimanki, tan ilmi, tan ilmini men endi fikrim, bizning yoshligimizdan tan ilmini ham hozir o'qitilyapti. Shu birinchi klassdan kerak bo'lsa 1 soatmi, yarim soatmi? Shu mutaxassislar, doktorlar, professorlar, ma'rifchilar birgalashib shunda programma kiritish kerakki, bolalarni g'oyani aytayapman men. Tan ilmini o'qitish kerak. Hozir o'qityapmiz deyapti. U kam u. Maktabdan boshlash kerak. U nima degani tan ilmi? Tan ilmi badan ilmi bu. Masalan, men sizga tushuntiraman. Tan ilmi degani bu sog'lom turmush tarzi. Masalan, sog'lom turmush tarzida tan ilmi degan shu o'sha kiritish kerak. Endi beyda, hozir men yana javob beraman. Tan ilmi nima degan savolga javob beraman. Tan ilmi nima? Oyasi aytadi, o'g'lim, sen maktabdan ketyapsan. Qaysi bola katta dori arg'ida bo'ydan ketayotganda yozda o'zini suvga tashlagisi kelmaydi? Aytadiki, o'g'lim, cho'milmaysizlar deb tilxat oladi boladan. Cho'milmaysan, o'qimaysan, o'qimaysan. Qaysi bola cho'milmaydi? Uni o'rniga bizda o'sha maktabda qanday qilib cho'milishni o'rgatish kerak. Mana bu tan ilmi. Sen cho'milgin. Holatni o'rgatish kerak. Tan ilmi, badan ilmi mana shu. Xo'p, endi mana siz tajribali tabib sifatida menda endi boshqa ma'lumotlar ham bor. Endi buni hamma biladi, takrorlab o'tirishga vaqtni zoya ketkizmaylik. Keyingi paytlarda shu siz aytgan kasalliklar o'zi siz ham bitta to'g'ri gapni gapirdingiz. Men professorimiz ham to'g'ri gapni gapirdi. Siz ham hali aptekalarning soni nuqtai nazarda menga boshqa borganlar ham aytadi, kasal bo'lib qolsak ularda biz kasal deb hisoblaydigan narsani 39 gradus bo'lsa ham ular kasal hisoblamasa ham organizm kurashyapti der ekan. Aptekaga bormaslikni yo'lini qilish. Men agar 38 bo'lsa chiqib ketsa meni o'zim ham endi unaqa bo'lmagani vrach tugul. Xo'p, endi mana keyingi paytlarda negadir mana to'g'risini aytishga 70% kasalliklar nima bevaqt o'lim. Shu buni ham aytish kerak. Endi o'sha infarkt, insult, qandli diabet va ular bilan bog'liq kasalliklar shu qon aylanish tizimini buzilishi nuqtai nazaridan ekan. Bugungi ma'lumotlarda ham bor. Ayniqsa keyingi paytda dunyoda saraton haddan tashqari ko'payapti ekan. Men ma'lumotlarni ham olib kelganman. Sizni tabib sifatida
sağlam turmuşga rioya qilishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Bolalarga nimani yedirib, nimani ichirib, nimani o'rgatishimiz kerak? Chunki boshqa tahlikali narsalar ham bor, siz aytasiz. Ko'p yoshligida chunki bu savolga javob beraman. Marhamat. Masalan, men bundan 5 yil oldin uyimda to'y qildim. Endi bu haligi bir umumiyga. O'g'illarimga, bolalarimga, oshnalarim, 1-klass, 5 yosh, 6 yosh bolalarni 15 tasini to'pladim. Qator qilib bitta fanta qo'ydim bir chekkasiga, bitta kola qo'ydim bir chekkasiga. O'rtasiga urug', bodom tabiiy mevalardan qo'ydim. Qani qaysinisini nima tanlar? Bitta tanlaysan dedim shunda. Yo buni olasan, yo buni bittasidan olishga haqqing bor desam, birortasi urug'da olgani yo'q, jidani olgani yo'q. Hammasi yo fantani oldi, yo kolani oldi. Chunki tushundingizmi? Kola reklama qilinadi. Yo o'zi, yo endi reklama masalan bo'laveradi endi. Yo odamlar o'shanga anaqa shu yo shisha qiziq, chiroyli, o'shani qaydadir ichgan. Ularni bu urug' bu tabiiy yo'la anaqa meva chevalar ularga qizig'i yo'q. Hali bitta fanta 15 ming so'm bo'lsa ham olib ichaveradi ular. U zarar qilish bilan aqli ishi yo'q. Lekin 15 mingga 4 kilo olma olib, kompot qilib bir oy ichishini uni anglamaydi. Uni kim o'rgatish kerak? Tan ilmi mana shu. Badan ilmi mana shu. Shuni maktabdan o'rgatib borsa, menimcha mayli, endi uni ham qandaydir kerakli narsasi ichsa yonmasdir. Keragidan ortiqcha ichadi odamda. Men o'shanda aytdim-da, Staroyda bittasi nonushta qilayotgan ekan, hozir shuni ko'rsa, kulishi ham mumkin. Ikkita kola olib keldi, somsa olib keldi. Uka dedim, shuni unga choy ichmasan, yo choying yo'qmi desam, ko'k choy. Sizni nima ishingiz bor, deyapti. Men sizni tilingizni yapmanmi, deyapti. Choyni beradi 2000 so'mga. Haligi olgan ikkita narsasi, haligi narsasi palon pul turadi. Bundaqa choydan 20 choyni beradi. Mana uni tan ilmi mana shu demoqchiman. Demak, to'g'ri ovqatlanish. To'g'ri kiyinish. Endi hozir bundan 50 yil oldingi andaqa emas, tashqi muhit ta'sirlari emas hozir, boshqacharoq hozir, lekin o'shanga moslashib borsa bo'laveradi. Ota-bobolarimiz nimaga burun 100 dan ko'p yashagan ota-bobolarimiz. Hozir unaqa hayot yo'q. Bari 50, 60, 40 ta insult, infarkt bari ketib qo'yapti. Nimada? Sababi burungi ota-bobolarimiz chapa kiyib yurardi, mos kavush yurardi. Hech kimni beli og'rimagan. To'g'ri duo qilardi ota-bobolarimiz. Beling baxvat bo'lsin, Xudo belingni saqlasin deb to'g'ri belni nima dedi. Hozir kalta kurtka kiyadi, yalang'och skvazdak, ventilyator, konditsioner, muzdoq suv, ana shundan bari birinchi bo'lib bel shamollaydi. Ana shundan kelib bari kasallar kelib chiqadi. Burun unaqalar yo'q edi ota-bobolarimiz, mana o'zimni dadalarim bari 100 dan ko'p 107 ga kirgan. Bari analiz qilaman, nima yedi, nima ichdi, nima qildi. Ko'p qulpinay varini yerdi, barcha o'zimni dadam rahmatli 107 ga kirib. I novot choy. Qolgan narsa yemas edi. Bir narsa aytib o'tardim. Mana shu tan ilmi. Qarang. Hozir bitta aniqlik kiritib ketaylik, mana siz aytdingiz. Haqiqatda har bir bayramda meva nomiga qo'yib qo'yiladi. Vazaga, chunki uni olib yeyishga ham odam xijolat bo'lasan. Katta-kattasi olib kelinadi uni. Yong'oqlar ham bolalar qo'l chuzasa qo'y mehmonga deymiz. Shu uchun hozir barcha gazli, shirin, shakarli ichimliklar xilma-xil energetik ichimliklar quvvat beradigan. Bularni masalan kimdir bolalar uchun mutlaqo mumkin emasligini qat'iy qilib isbotlab bera oladimi davramizda? Mana ayting. Ha? Masalan shuni aytishimiz kerak. Mana hozir shuni aytaylik. Meva chiva sotib yeyapmiz bozorlardan. Mayli fanta kolani chetga qo'yib turaylik. Eng chiroylisini, eng sarasini olib kelib yeymiz. Ota-bobolarimiz qurt tushganini olardilar. Qaysi qurt mevaniki qurt yemagan bo'lsa, uni odam yeyishga haqqi yo'q. Aslida. Bugungi kunda masalan, yeyotgan mevalarimizda deyarli 70-80% kimyoviy ishlovirilgan mevalar bo'lyapti. Mana shunda tasdiqi keldi. U ilgari masalan qurt tushgan bo'lsa, demak qurt yeganmi, u inson salomatligi uchun ekologik toza. Yo'q, men savolim ochiq qolib ketdi. Mana savol o'sha yerimizda asosan kimyoviy ichimliklar bilan to'ydiryapmiz va sho'r bir vrach aytdi chet eldan kelgan. Ya o'zimiz chet elda. Chet elda buni bersang dedi. Sani dedi ota-ona huquqligidan dedi mahrum qiladi dedi. Hali qurib ketgan bor-ku xrustyashka deymiz. Mumkin emas ekan bolaga. Marhamat. Qarang, bizaga shunaqa inson keldi, ayol kishi, 20 yoshli kelin, farzandi 6 oylik chaqaloq bilan. Farzandi 6 oylik bola onkologiya.
qarang. Nima bo'ldi? Sabab nima? Bilishimiz kerak-ku. Onadanmi ayib bola? O'zidan-o'z tug'ilishidan biz buni bir oyligida bildik deyapti. Demak, bu onani qornida bo'lgan. Onadan keyin bu kishi aytganini psixologikka yondashadi. Ona shokda yig'lab o'tiribdi. Shunda so'rasak, ona aytayapti: "Men faqat toksikozimda kola bilan fanta ichardim va kirishki yardim va mana shunaqa chips yardim" deyapti. Endi shunda qaray nima? Bizda Abu Ali ibn Sino aytayaptilar, Ruz Muhammadga ketganlardek. Har bitta o'limdan boshqa hamma kasalliklar tuzaladi. Buning uchun to'rtta muhim asos bor. Buning birinchisi ixlos, ikkinchisi tabibning tashxisini to'g'ri qo'yishi va dorilarni to'g'ri berishi. Bu doktorlarga ham tegishli joyi. Uchinchisi bemor olgan dorilarni o'z vaqtida iste'mol qilishi, qat pravilni to'g'ri borishi va oxirgi asosiy qism bu parhezdir. Bu parhezga men qat dietolog aytmoqchi bo'lganim, birinchi navbatda bizga hozir siz hali bizga boshlanishda aytdingiz, to'g'ri yurishimiz, qanchalik kilometr ko'p yurib qo'yib ham odam yotib qolganlar bo'ldi dedingiz. Ana o'shanda o'sha to'g'ri ovqatlanishni birinchi asosi, birinchisi parhezdir. O'zimizni me'yorimiz, metabolizm chiroyli gapirdilar. Mana biz ham hozir eng katta metabolizmni ichida turibmiz. Mana shu davr shunaqa bo'ldi. O'zbekcha qilib ayting, balki kimdir. Metabolizm degani odamning organizm gormonal o'zgarishimiz buzildi. Gormonlarimiz noto'g'ri ishlab ketyapti. Nimaga mana chet elin chiroyli gapirdilar? Shuncha partiya dori kelyapti. Qayerdan buncha dori? Hammasini ichida 50% gormonal preparat. Gormonga bog'liq bo'lyapti. Bu bizga gormondan chiqish uchun nima? To'g'ri ovqatlanish. Birinchi o'zimiz ovqatimiz ichida gormondagi narsalarni olib tashlaylik. Bu kishi aytganlardek, o'sha tap nimalarni o'rgatishda bu Pepsi, gazlik, yana fast food tamomila olib tashlashimiz kerakmi? Fast food tamomila. Tamomila. Yo, reklama bo'laveradi. Endi kechirasiz. Arab do'kon bor, hamma borib arab ichmaydi-ku. O'zimiz uyimizda kamaytiraylik. Hozir tugatdik. Mana men tugatdik. Bizani uyimizda birinchi asosda mana Shirquz aka aytadilar. Birinchi meni uyimga to'yib qasham qilsang, menga gazlik deb bitta barjomi yoki o'zimizda mana bu omonxona olib kelinglar dedilar. Chortog' bor. Chortog' omonxona. Ikkinchisi choyda chiroyli qilib ko'k choy dedilar. Mana biz omon ko'rsatuvda qora choy haqida gap ketdi. Qora choyda qanchalik qurum, qanchalik bizadi klex nimamizni oqadigan qon tomirimizni quyuqlashtirib, birinchi insult infarkt olib keluvchi qora choy bo'lar ekan. Qora choy o'zi men yoshligimda bilardim, qora rayhonga o'xshab o'zi o'chadimi, o'zi o'sadimi? Yo'q, uni ko'k choyda kuydiradi, to'ppa-to'g'ri. Kuydiradi. Biz Shri-Lankada choy plantatsiyasiga borib, ko'zimiz bilan ko'rib keldik. Olovda kuydiradi. Olovda, o'zini katta pechlarida, mana shaqa katta-katta temperaturada, juda katta issiq. O'tda bizani qirg'izmadi, biz tashqaridan qarab turdik. Eng katta qimmat choyini ber, deya olmaysiz. Eng zo'r ko'k choyini ber dedik. Eng zo'r ko'k choyingiz falon dollarga turibdi. Demak, qora choy ham qonni quyultirar ekan. Qonni quyultirar ekan. Birinchi nimaga issiq, nimaga mazza qiladi, nimaga isiymiz, nimaga uyga kelgan kofe ichamiz, nimaga qor yog'ayapti, o'tiraylik mazza qilib kofe ichib, chunki odamning qoni qanchalik qizisa, shunchalik odamning organizmida quyulish boshlanadi. Xo'p, endi siz mana ko'rsatuvimizdan qissadan hissa deydi-ku, tomoshabinlarimizga naf bo'lsin. Qarorda ham shuni aytilganki, nafaqat tibbiyot bu bir-birini to'ldirsin. Mana davlatimiz rahbari nechchi marta tashabbus ko'tardilar. 10 ming qadam yurish. O'sha payti kompaniya bozlik qilib pastdagi qo'yi rahbarlar ham bir yurib ko'rishdi, 5 km, 10 km. Ha, bir umum xalq harakatiga ko'p da'vat qildik, lekin baribir o'zimiz aslimizga qaytdik. Siz tavsiya bering. Tavsiyam nima demoqchi? Tabibsiz siz ham. Men o'zim vrachman, ham vrachman, ham terapevtman, ham dietologman. Birinchi tavsiyam nima? Birinchi odamni o'zini tanasini eshitsin. O'zini organizmi qanaqa, nimani xohlayapti? Birinchi xohishga qarashimiz kerak. Masalan, reklamaga qarab ichib yoki meni o'yimga ko'p turib tana fistashkalarim ko'p, anaqalarim ko'p, chaqchuqim ko'p demaslik kerak. Siz xohishingizga qarab suv ichkingiz kelyaptimi? Suvni ko'paytiring. Suvni ko'paytiring. Chunki men bolamga
qo'rqardim, suv ichma, tomog'ing nima yallig'lanadi, nima qo'zg'aydi deb beshikdan biz suv bermaganmiz. Naborot iliq-iliq berishimiz kerak ekan. Butilkamiz nima sutga atzelni, sudga atzelni bo'lish kerak ekan. Bizaga onalarimiz faqat butilkamiz sutlik bo'lgan. Sudiki bo'lmagan. Chayardik-da, suv sapti bo'lay, shakar choy qilib bidirganmiz. Xo'sh, endi men xulosangizni kutyapman. Masalan, birinchi navbatda dieta to'g'ri ovqatlanaylik, dorini kamaytiraylik. Men bu kishini ham, bu kishini ham gapiga qo'shilaman sizni ham, lekin men o'zimni tavsiyam birinchi navbatda o'zimizni tanamizdagi xohishimizni qondirib, qanaqa ovqatlanishni tartibini o'zingizni tanangizdagi, o'zingizni uyingizdagi birinchi bolalaringizga to'g'ri ovqatlanishni o'sha uydan boshlaylik. Sog'lom turmush tarzi. Xo'sh, endi siz ham shifokor ekansiz. Masalan, shunday desak bo'ladimi sizni nomingizdan? Farzandini yaxshi ko'radigan har bir ota-ona, u salomat bo'lsin desa, bugundan e'tiboran har qanday gazlangan, har qanday kimyoviy bo'yoq bilan jozibador qilingan ichimliklarni, har qanday sho'r quritilgan chet elda taqiqlangan anaqa quritilgan quritmalarni deydik. Har qanday energetik ichimliklarni qat'iyan uzib kerak. Men sizdan shunaqa kutuvdim. Endi men ham siz bilan ko'p gaplashaman. Qat'iy taqiqlab tashlash kerakmi? Qat'iy taqiqlash kerak. Qat'iy nimaga? Chunki mana shuni oling sizdan. Mana shu o'zimiz chiqargan o'zingiz aytasiz. Birinchi navbatda o'zimiz mana shu o'yimizdan boshlaylik. Mana sizning gapingiz endi biza munosabat bildirayotganimizda har bitta narsani aytib o'taveramiz, lekin obshiy qilib aytganda, umumiy qilib aytganda, siz aytgandek uyimizdan boshlab mana shu gazlik, energetik, chipslar, hotdoglar, fast foodlar bular ham kiryapti buni ichiga. Shular ham kasallik o'chog'imi? Xom atalar ovqatlar. Xom. Men masalan o'sha burgerlarni ko'chalardan yeb kelganlarga hayron qolaman. O'g'lim lavash olaman deydi. Men qilib beraman bolam. Men o'zim senga duxovkaga yo'q, mikrovalnovkani ham ishlatmaslik kerak deb men tavsiya qilaman. Kimdir yaxshi ko'radi. Mana demak bo'lmaydi. Mana o'zimiz haligi boya aytdingiz-ku, siz aytdingiz-ku endi 90% ish texnika pult bo'lmasa borib shu svetni ham o'chirib kelishga hozir erinyapmiz. Xo'p, demak, sizni qat'iy tavsiyangiz. Qat'iy tavsiyam. Mana shu narsa qat'iy. Shunda bolalarning ichida kasallik necha foizga kamayadi? Qurt olib kelar ekan, qarang. Birinchi navbatda mana shu lavash, burger, fast foodlar, energetiklar qo'zg'arkan va ko'paytirar ekan. Eng suyukli narsasi gijjalani mana shu gazlik ekan. Qarang. Nimaga ular ko'payib ketgani ham shundanmi? Yoshlar ichida? Yoshlarni ichida mana shu qurt nima shokolad tortar ekan. Shokolad yegisi kelar ekan, shirinlik yaxshi ko'rar ekan bolalar. Nimaga biz kichkina beshik bolamiz, hozirdan shokolad ber deb yalab o'tiramiz, chupa chupslar beramiz. Bu ham mumkin emasmi? Bu ham. Qaysidir miqdorda bayram masalan parkka chiqqanda bitta ikkita olib berish mumkin. Chunki taqiq deganda ham sraz taqiq qila olmaymiz. Chunki o'rgangan ko'ngil o'rtanmas. Endi bitta misol hozir Sherqo'z G'oziyev endi bizni juda ham hamkasbimiz, bu kishi juda mashhur odam. Boya aytdim, endi o'zimdan so'radim, To'lqin Eshbek, boya rasmini ham ko'rsatdingiz-ku. Bu do'stimiz o'zi ham ochiq aytadi, saratonga duchor bo'lib bo'ldi endi yo'q. Men endi rasmini ko'rsatishga istihola qilaman. Yo'q, qiling. Umid yo'qolgandan keyin shu xalq tabobatiga murojaat qilib, hozir mana sochlari qorayib, do'ppini kiyib, juda bir sog'lom turmush tarzini, ruhiy barqarorlikni, nekbinlikni ham targ'ib qiluvchi. Sizni ham shunday hissangiz bor deb eshitdim. Ha? Men o'zim uchun maqiga. Shuni aytaman-da. Shu sizga murojaat qilgan, yo bu ham mo'jizada endi. Men umrimda ko'rmaganman lekin. Lekin shuni ko'rdim-da, men guvohi bo'ldim. Hozir bu yerda qiziqarli savol-javob bo'lyapti, ochiq gapirilyapti hamma narsani. Bu yerda meditsinani birov yomonlayotgani yo'q. Hali ba'zi bir ekspert qizimiz xafa bo'ldi. Siz ko'yingizga yaqin olmang. Bu yo tabobatni yo meditsina tabobatni yo
Beyda, savodsiz meditsina, savodsiz tabiblar ham bor. Albatta. Endi menga qarang. Yo, savodsizligini aytyaptilar-ku mana, professor aytyapti. Professor aytyaptilar, savodsiz. Sotilib firmalarga sotilib 15 tadan bori menga olib keladi, deyapti. Ular u bu bor haqiqatda aytadi. Tabobat yana bitta yo'lni aytyapman men. Bundan 1000 yillardan oldin ham, hozir ham endi bitta ikkita odam emasda bu umumiy gap. Necha millionta musulmon tabiiy yo'l bilan. Hech qanday ukordorisiz. Analgin demidrolsiz, hali og'riq qoldiruvchi ledokain, navokainsiz. Endi bu qiziq gap. Hech narsasiz. Bizning ota-bobolarimiz tabiiy yo'l bilan. Shukron to'ylar. Albatta. O'sha shukron to'yida qilgan erkaklar endi bilmadimi, meni dadam masalan 101 ga kirdilar. 101 ga kirganda ham o'sha aytardilar. Ba'zida endi bu hazil-hazilu, o'shanda baqvatligini ko'rardik-da biz. Ular bir narsa qolgani yo'q-ku. O'shalarga bir virus tushmagan, bir narsa bo'lmagan, zaif bo'lmagan. Hozir, hozir, hozir. Yo, endi to'g'ri. Hozir meditsina u zamon bilan bu zamon davri bor deydi hozir. Darrov bu. Yo, hozir ham 100 dan oshganlarni soni ko'payib boryapti. 100 yil umr ko'rgan. O'sha tabiiy yo'llar bilan bitta meni dadam emas, millionlab odamlar, balki milliardlab musulmonlar shu yo'l bilan kesilgan. Birortasi bir urologik kasal bo'lib borganini biz statistikada men ko'rmaganman. Endi hozirgilar bundan bag'dagida o'sha kestiryapti, to'kilib boryapti, qarasang samas prostatit balo battar, farzand ko'rmayapti deydi. Nimaga unday bo'lyapti ekan? Ehtimol o'shanga hali go'dakligidan o'shanga berayotgan bizda hali dorilarimiz ta'sir qilyapti. O'ydan, o'ydan gap boshlaydi. Buni endi olimlar tekshiradi. Biz tabiblar umumiy, bu tan ilmi bu. O'sha tan ilmiligi uchun o'sha necha ming yillab o'shunaqa ish bilan millionlab odamlar sog'lom yurgan-ku. Ozgina qo'shimcha qilib qo'yaman. Marhamat, marhamat. Faqat do'stona, do'stona ham. Do'stona, albatta, do'stona. Hozir osonroq bo'ldi. Do'stona, mana shu yerda o'tirgan hamma tayyiblarni hurmat qilgan holda men sizlarga bir narsa aytmoqchimanki, muhtaram prezidentimiz mana shu ko'rsatuvni ko'rganlarida qurtlagan olma haqida, birinchi sinfga tan ilmini kirgizish haqida so'ramoqchiman sizlarga, bo'layman. Nima so'ramoqchilar? Biz qanday qilib xalqni tabobat ilmiga ishontiraylik? Ishontirishda bitta yo'li bor. O'zbekistonda mana farmakologiya farmatsevtika instituti bor. Shuni katta laboratoriyasi ham bor va butun O'zbekistonga ishlab chiqarilayotgan, ya'ni именно lekarstvenniy giyohlarni ichidagi kimyoviy sostavini aniqlaydigan mutaxassislar O'zbekistonda bor. Ular bilan qaysi giyoh qanaqa ta'sir qiladi? Ular yig'ish tartibi qanaqa? Ular saqlash tartibi qanaqa? Ularni standartdan o'tkazib, tabiblar berish taktikalari qanaqa degan yo'llarni ishlab chiqarishni balkim so'rayotganlar. Men sizlar ishlanga aralashmoqchi emasman, lekin bir narsa aytmoqchiman. Oxirigacha javob bersangiz, men sizni oxirigacha eshitdim. Bo'ldi, yo'q. Endi qarang, mana prezidentimiz shu qarorni chiqaribdilar. Mana aytaylik, Germaniyada ham Bulgariyada ham men borganman, mana Xitoyga borganman. Xitoyda ham mana shu apteka degan joyga kirsam, lekarstvenniy giyohlarni ko'rganman, dori giyohlarni ko'rganman. Xitoyda ham, Xitoyda ham shunaqa. Men demoqchimanki, sizning gapingizga aralashmayman. Men o'zim fikrimni aytayapman. Demoqchimanki, O'zbekistonda ham ilmiy so'zlashadigan, ilmiy maqolalarni farmatsevtika instituti bilan birgalikda giyohlarni sostavini qutlagan emas, ilmiy. Axir siz hozir mana prezidentimiz eshitib turgan bo'lsalar, masalan, tan ilmini bering desak, anatomiya nimaga berilyapti? Yana bir narsa ilmini bering deyapsiz. Fizkulturada xuddi siz aytgan narsalar, cho'milish ham, suzish ham hammasi vaholanki o'rgatilyapti. Mana bu yerga chiqdikmi, xalqni biz vaqtini olmasligimiz kerak. Aniq qonun doirasida. Qonun doirasida. Men aytayapmanki, farmatsevtika institutini, farmatsevtika institutini giyohlar bilan shug'ullanadigan olimlarini, laboratoriyalarini nimasi aytaylik, maqolalarni dunyo bo'yicha almashishni, ularni saqlashni, standartlarini, o'rtoqlar, standartlarini, saqlash standartlarini paydo qilish kerak. O'rtoqlar, hozir bir daqiqa. Yo, hozir, hozir, o'rtoqlar. Bir daqiqa. Men shu boshlovchi sifatida shu ko'rsatuvga mas'ulman. Faqat bitta narsa to'g'risida gaplashamiz.
sağlam turmuş tarzı boyunca halkımızga nima tavsiyalar beramiz. Bize farmatsevtika boyunca farmatsevtika endüstri bilan qilamiz. Endi bitta ma'lumot uchun bu rejalashtirilgan. Bular farmatsevt emas. Shuning uchun nima deydi? Minbardan oqilona foydalanaylik. Farmatsevtika faoliyati takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni 2023-yil 22-ni men buni aytdim. Bu alohida mavzu. Endi qaytaylik. Mavzuga qaytaylik. Sizlardan biz tavsiya kutyapmiz. Sizlar shu sohaning vakili. Sizlar endi bular hammasi diplom olgan, hujjatlari bo'lgan. Shuning uchun iltimos qilaman, ko'rsatuvimiz shu yo'nalishda ketsin. Mana bir odam yozib yuboribdi-da, mana tomoshabinlar o'zi qiziqayapti bunga. Shuni o'qib beray-da. Baxsam kerak, lekin behuda bo'lib qolmasin. Xo'p, SMS oyoq, bo'g'im og'rishiga avvalo endi kalla pocha, tuyoq, ilik, suyak, sho'rva, ya'ni tabiiy kollagen hamda xitoyliklar aytandik, oltin olma, ya'ni uzul tire limon uzul kesil shifodir tajribada ko'p sinalgan e'lon qiling. Boshlovchi mana men e'lon qildim. Boshqalarni ham e'lon qilamiz. Men shunaqa odamlarga biz tavsiya beraylik. Bo'ladi. Demak, mana aytgan gap. Yo'q, endi iltimos, iltimos, oqilona foydalanaylik. Oqilona foydalanganda bu kishi to'g'ri gapirdilar. Biz nima deb ayta olamiz ommaga? Biz Ro'zi Muhammad akaning assotsiatsiyasida bir oy emas, to'g'ri 3 oyda kvartalni yoki 6 oyda bizani hammamizni chaqirib, har bitta mahsulotingga sertifikatsiya oldinglarmi? Har birlaring mandan har bittalaring yillik o'zlaringni sertifikatlaringni oldinglarmi? Ishontirish uchun deganingizga, birinchi o'qishimizni, o'zimizni bilimimizni, haqiqiy tabibligimiz, haqiqiy doktorligimizni biz gaplashamiz. Ikkinchidan mahsulotlar olib kelinglar dedilar. Hammamiz o'zimizning mahsulotimiz. Kimdir Buxorodan, kimdir Qashqadaryodan. Shu vaqtimiz ketib qolyapti. O'shani biz tavsiya o'shani qila olamiz. Jonli efir yaxshi. Jonli efir yaxshi, lekin hozir vaqt oltinga teng. Demak, endi ikkinchi masala mana yozibdiki, hamma balo tabib bo'lsa kerak, yo balkim vrachdir. Bizda noto'g'ri turmush tarzimiz. Eng asosiysi noto'g'ri ovqatlanishimizda. Mana shu haqda ham shuni bir tahlil qilamiz. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bu yoqqa bo'ldi. Hozir, hozir, hozir. Iltimos. To'xtang, to'xtang, o'rtoqlar. Iltimos dedim-ku men. Yaxshi, hammasi joyida. Endi savol kutyapti odamlar. Taklif. Taklif bor. Marhamat. Siz aka. Qarang, hozir, hozir, hozir do'stim, tabiblardan eshitib olaylik. Meni o'zimga ham bu muhim. Chunki men ham borib asosiy ovqatni hozir kechqurun yeyman. Lekin bular shifokorlar bunga qarshi chiqyapti. To'yimiz kechqurun, tug'ilgan kun kechqurun. Qarang. Yo'q, gap noto'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Marhamat. Imom G'azzoliy, Imom G'azzoliy o'zini Mukoshafatul Qulub degan asarda asarni shunday boshlaydi. Har qanday jism kasalliklari ko'p ovqat yeyishdan. Har qanday ruh illatlari gunoh ishlarni qilishdan bo'ladi, deydi. Endi ko'p ovqat yeyish va qanday ovqatlanish O'zbekiston xalqi, endi men hammaga umumiy aytmayman. Umumiy olganda juda ham noto'g'ri ovqatlanamiz. Kasalliklarimizni asosiy sababi noto'g'ri ovqatlanishdan. Bu qanday? Xohlagan odamni qonini tekshirsangiz, xolesterin miqdorini tekshirsangiz, xolesterin miqdori ortiq. Nima uchun? Somsa, lag'mon, qazi, qarta va boshqa shu tandir, shunaqa ovqatlarni yeymiz. Milliy ovqatlarimizni yaxshi ko'r. Aslida tabiblar aytadi. Go'sht bilan xamirni qo'shib yemagin deydi. Somsamiz go'sht bilan xamirdan iborat. Shuvaramiz xamir bilan go'shtdan iborat. Tushunyapsizmi? Endi bu birinchi masala. Ikkinchi masala, ota-bobomiz qilgan ishlarni qilishimiz kerak, yeganday qilib ovqatlanishimiz kerak. Ilgari ota-bobolarimiz dasturxonda bitta taom turardi, sho'rva bo'lsa sho'rva yeyilardi. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi degan masala yo'q edi. Yo'q, yo'q. To'qligidan va bundan tashqari, mana hammalaringiz bilasizlar, yoshlaringiz ulug'. Sabzidan murabbo yeganmisizlar? Biz yoshlarimizda yeganmiz. Mana teng yetishmasligi bilan bog'liq muammo juda ham ko'p. Hozir mutaxassislar o'tiribdi, gapiradi. Marhamat. Masalan, bu sabzi murabbosi inson sog'lig'i uchun koni foyda-ku. Oxirgi paytlar unutildi bu narsalar.
Onkologiya, onkologiya statistika bo'yicha, dunyo statistikasi bo'yicha Izroilda juda kam ko'rsatkichga ega ekan. Nima uchun? Ular ota-bobosi qanday ovqatlansa, hali ham shunday taomlanar ekan. Biz zamonaviylashib ketdik. Rasmi. Mana shu shunday zamonaviylashdikki, haliga nima deydi? O'zimizni milliy taomlarimizni ota-bobolarimiz qanday ovqatlangan, shunday ovqatlanmay biz zamonaviy ovqatlanishga o'tib ketdik. Yana qanday ovqatlanish kerak desa, tabiblar tavsiya beradi. Siddiqlar bir marta ovqatlangan deydi. Mu'minlar ikki marta ovqatlanadi. Uch marta va undan ortig'i ulufixorlik hayvonlar ishidir deydi. Nima uchun? Shuna qattiq gapirish kerak endi. Bordi, qattiq gapirmasak bo'lmayaptida. Yo'q, hadisda bor. Qarang. Ikki martasi mu'minlarniki, bir martasi siddiqlarniki, uch marta va undan ortig'i bu hayvonlar ishi deyapti. Biz bugun qo'pol bo'lsa ham hayvonlar ovqatlanganda ovqatlanyapmizda. Ayniqsa xohlagan to'y tantanalarimiz kechqurun bo'ladi. Kechasi buki yeymiz, choyxonalarimiz kechqurun bo'ladi. Shu uchun kechki ovqatni yig'ishtirishimiz kerak. Butun xalqimizga shuni tavsiya beraman. Masalan, ertalab zavtrik qilinimi, nonushta qilinimi, keyingisi 3-4 ga borib masalan taomlanilsa, shuni o'zi yetarli. Ibn Sino 3 kunda 2 marta ovqatlaning degan. Yo'q. Ha? Qancha oz ovqat yeysa odam, shuncha sog'lom bo'ladi. Qancha kam yegan odam shuncha sog'lom. Kim agar so'zimni inkor qilsa, isbotlab bersin. Hattoki hayvonlar Hayvonlar kasallanganda ovqat yeyishdan to'xtaydi. To'g'ri. Bizda kasalxonaga kasal ko'rgani borsak, paket ovqat olib boramiz. U tuzalib chiqmaydi. U battar ovqatga bukib chiqadi. Avozoxon ham bir shunaqa. Endi shifoni boshini, shifoni ochlikka qo'ydim dedi. Bu ham hadis. Shifoni ochlikka qo'ydim, lekin bandalar purxo'rlikdan qidirarlar. Ya'ni qorin to'qlikdan qidirar, topa olmaslar. Bu ham hadis qudsi. Shuning uchun mana shu narsalarga amal qilsak, shuni o'zi katta gap, yetarli. Eng katta muammolardan biri bizda noto'g'ri kuchli ovqat yeymizda. Qozon kavob, xuddi shuni. Shashlik. Ha, yo, marhamat. Agar sizlarda fikrlarni beringlar. Ha. Yo, faqat taklif sifatida bo'lsa yaxshi. Masalan, ko'pincha sog'lom turmush tarzi, ya'ni tabobat haqida gap boryapti. Ko'pincha oziq-ovqatlarimiz, jismoniy salomatlik haqida so'z olib borilyapti. Lekin masalaning ikkinchi tomoni ham bor, ya'ni ruhiy tomoni. Hozir Ibn Sinoning yaxshi tavsiyasini aytib o'tdilar. Insonda jismoniy salomatligi bilan birgalikda ruhiy salomatligi muvozanatda bo'lishi kerak. Ya'ni bu ham masalaning eng asosli bo'lgan muhim jihatlardan biri hisoblanadi. Inson qachonki ruhiy salomatligi muvozanatda bo'lsa, ya'ni hozirda dori vositalari yoki bo'lmasa tabobat ikki tomonda tursa, psixologiyada shunaqa bir tushuncha borki, platsebo effekti, ya'ni inson nimaga ko'proq ishonyapti, dori vositaga ko'proq ishonib, uni qabul qilib, undan foyda olishga ishonyaptimi, yoki bo'lmasa tabobatdagi turli xildagi giyohlardan, dori vositalarga qabul qilib, unga ixlos, ishonch bildiryaptimi? Bu narsa ham muhim jihatlardan biri hisoblanadi. Siz nima endi hozir jamiyatda ruhiy muvozanat, o'zaro murosayu madoraga ma'lum ma'noda albatta yetdi demoqchimisiz? Albatta. Insonlar qaysi jihatdan ko'proq ma'lumot olsa, tashqi muhitdan, masalan, dori vositalari haqida turli xildagi axborotlar beriladi. Ammo tabobatdagi axborotlar insonlar orasida juda ham kam yoki bo'lmasa ishonchsizlik holatlari bo'lishi mumkin. Bu ham albatta, ya'ni ham jismoniy, ham ruhiy salomatlikka ta'sir qiladi. Siz masalan adashmasam yosh psixologsiz-a? Albatta. Mana hozir ko'plar o'zimiz turamiz, ko'zimizni ochamiz, kiramiz internetga, shunday bo'lib qoldiki, shu agar bir negativ bo'lmasa, bir oldi qochdi ursur bo'lmasa, nimagadir odamni ko'yni to'lmaydigan bo'lib qoldi. Bo'lsa, vau, shu bu ham salomatligimizga ta'sir ko'rsatadi, chunki faqat shunga o'rganib qoldik, bu giyohvandlikka o'xshab, to'g'rimi, noto'g'rimi? Albatta, inson jismoniy salomatligini turli xildagi oziq-ovqatlarni yaxshi diqqat qaratib, e'tibor berib, jismoniy salomatligiga jismoniy mashqlar bajarib, salomatligini mustahkamlashi mumkin. Ammo jismoniy salomatlikka ham atrof muhitda bo'layotgan munosabatlari, shaxslararo munosabatlari va ommaviy axborot vositalari, tashqi dunyodan olayotgan axborotlarga ham albatta e'tibor berish kerak. Bu ham albatta sog'lom turmush tarzini eng muhim jihatlardan biri hisoblanadi. Agar odam ko'p faqat negativ narsa o'qisa-da, faqat shu urush, janjal, mojaro,
kattayu yosh, u ham insonni jismoniy sog'ligiga kuchli ta'sir ko'rsatadimi yoki yo'q? Albatta, juda ham kuchli ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni atrofdan olayotgan ma'lumotlar, informatsiyalar shu darajada insonga ta'sir qiladiki, masalan, bizni to'g'ridan-to'g'ri jismoniy tanamizda ishlab chiqarilayotgan gormonlar, serotonin, dopamin, oksitotsin bizning kun davomida sarflaydigan energiyamiz, jismoniy holatimizda albatta bu gormonlarning o'rni muhim hisoblanadi. Ya'ni biz kayfiyatimiz yaxshi bo'lishi, yaxshi munosabat bildirishimiz, atrof muhit bilan yaxshi aloqaga kirishishimiz ham bu gormonlar, masalan, bu gormonlar ko'pincha miyadagi neyrotransmitterlar deymiz, neyrotransmitterlar tomonidan ishlab chiqariladi. Va bu gormonlarni biz turli xildagi oziq-ovqatlardan yoki bo'lmasa qanaqadir hozir aytib o'tgan tabobatdagi giyohlardan ololmasligimiz mumkin. Biz bir o'zimizdagi yaqin insonlarimiz bilan mazza qilib, miriqib suhbatlashib yoki bo'lmasa yaxshi atrofdan informatsiyalarni miyamizga qabul qilsakgina miyamizdagi o'sha neyrotransmitterlar bu gormonlarni ishlab chiqaradi va bu albatta jismoniy tanaga ta'sir bo'lmasdan qolmaydi. O'zi hali aytib bor-ku, o'zi ikki etaj uyi bor. Lekin shuni bu ham kamlik qilganday deydi, qo'shnim kapti yopdi deydi, qon bo'lib, shu deydi, davleniya ham qon bosib oshib ketdi. A? Mani tomim pasayib qopti yana. Ha, shu. Bu ham shu endi shu munosabat bilan psixologlar tavsiya qilish kerakda odamlarga. Salgina murosai madoralik bo'ray, hayot o'tkinchi, to'g'rimi? Mehr oqibat hatto urush yillarida ham bunaqa asabiylashib bo'lmagan, to'g'rimi? Voya to'yda bitta non, to'rtta parvarda bitta ha? Shu mazza qilib o'tardik-ku, hozir hayot yaxshilangan sari murosasizlik degan, agressiya deganini kuchayib boryapti-da. Hozir ijobiy gap aytsangiz, "Ya bu deydi bo'lmaydi, yana o'sha boshladi" deydi. Mana metro qurildi, yer usti metrosi. Bir yilda necha million odamni mushkuli oson bo'ldi. Mana bu ham yaxshi. Men aytaman-da ko'rsatuvlarda. Mana 300 ming bola o'z kuchi bilan o'qishga kirdi desa, yana boshladimi deydi. Ishi yo'q, Kembrijga kiritmoqchi. Lekin agar birov-birovni bug'ib-urib o'ldirib qo'yibdi desangiz, unga million odamlar yopishadi. Menimcha bu ham bir ruhiy kasallik. Mana biz uni fikri buzuq bo'ladi. Qarang, onkologiya bilan faxr kasal keladi bizga. Onkologiya juda ko'p. Shirqo'z akani oldiga ayniqsa mana shu to'lqin ish va yana bir rasmlarni ko'rsatmoqchiman. Bu inson YouTube kanalda kanal ochdilar. O'zlari ham shug'ullanyaptilar. Nima tavsiya qildik bu kishiga? Bu kishi birinchi navbatda Sherqo'z aka men hamma narsani qilib ko'rgan odamman. Men filologman, men o'zim ham psixologman desa, birinchi navbatda miyeni tozalaysan dedilar. Ishonch bo'pti lekin. Men buni guvohiman. Birinchi navbatda ayting. Mayli, aytib bering bu. Mana bu foydali narsa. O'zlari aytsinlar. Tushkunlikka tushib qolgandi. Men oxirgi ko'rganimda men o'zi tushkunlik ayting. Tushkunlikka juda ham tushgan o'sha juda ham nima qilib Hozir. Bu tomondan u tomonga o'tguncha gupp etib yiqilgan. O'lishga sal qolgan. Mashinalar kelyapti. O'shandan keyin brektasi to'xtatib turib, yuqoriga chiqarib qo'ygandan keyin, kim o'shandan keyin menga keldi. Ana. Ana o'sha kelgandan keyin mana hozir otdi bo'lib yuribdi. O'shanda sabab bu ham bir ibrat bo'lsin. Odamlar tushkunlikka tushmasin. Qanday yaxshi qildingiz? Tushkunlikdan tushdi. Nima qilib? Yaxshi bo'lib yuribdi. Giyohlar berdingiz. Birinchi navbatga o'zi bilan gaplashdilar. Endi hozir ozgina men tushuncha olib boray, chunki oldilarida o'tirib, men narsa o'rganib, o'zim tadqiqot qilib, hozir o'zimni ishlayotgan, men o'zim ayollarman, shuning uchun men ko'p narsalarni xalqqa aytib bermoqchi bo'laman. Ko'p narsalarni aytgis keladi. Bu kishi aytganlaridek ma'lumot kam bizda. Aytishimiz kerak. Mana bu kishi kelganlarda tushkunlikka tushganlarda ustoz, men oldingizga keldim dedilar. Bu kishi kichkinalik paytlarida o'sha 17 yoshlik o'sha student bo'lgan paytlar uylariga kelib, otalari qo'yib ketib, shunga o'zimni o'sha o'zimizni milliy universitetga kelganlarda kim bu kishi aytdilar. O'sha yoshligingga qaytasan dedilar. Qanaqa yurarding? Qanaqa ko'zing chaqnardi? Ruhiyat. Birinchi navbatda kayfiyatini ko'tardilar. Keyin sen kasalmas dedilar. Kishi shunday qaradi, "Men hech qatim og'rimayapti Sherqo'z aka, sen kasalmassan" dedilar. Birinchi navbatda ahvoli juda og'ir edi. Og'ir edi. Chochlari oqargan edi. Bir kursdan keyin 30 kundan keyin 8 xil dori, bu aytganimizdek dori emas, bir xillar choy, to'r xil o'tlardan tashkil topgan, ichgandek birinchi qon tozaladilar. Qondagi onkomankirlari
toza chiqdi. Birinchi qilgan ishlari, ikkinchi o'pkalari toza chiqdi. Hozirgi nima qilayotganini bilarimiz, hammasi shunaqa bo'lib keladi. Rakdan, shahrdan ko'proq ushlar keladi. Xo'sh, tavsiya, vaqt g'animat. Mana qimmatli tajriba. Men hayotda 2-3 ta mo'jizani ko'rdim. Demak, o'sha ruhiy holat yaxshi bo'lish kerak, demak, odatda. Ishonch bo'lish kerak, to'g'rimi? Kayfiyat yaxshi bo'lish kerak. Men yaxshi bo'laman deish kerak. Netbin bo'lish kerak odam, optimist. Optimist, har kuni kulish kerak ekan. Mana nimaga deydilar, televizoring bormi deydilar, telefon aytmaydilar. Televizor bormi? Ha, bor. Har kuni komediya ko'rgin deydilar, konsert ko'r deydilar. O'ynagin deydilar. Nimaga? Chunki o'sha transformatsiya ichlaridan har xil negativ chiqish kerak. Chunki tushkunlik odam uyda bor. Bizaman bu telefonga men aytdim-ku, men ham ertalabdan kiraman, bolalar kiradi. Nimani qidirishimiz giyohvandga o'xshab, axborotga yotib ma'lum. Qayerda nima bo'pti? Ish qilib bir-birini so'kkan, urgan, yoqavayron. Dunyo shundan iboratday bo'lib qoladi. Bu qanaqa ta'sir qiladi? Ikkinchi tavsiyalar parhez bo'ldi. Birinchi navbatda kletchatka nima u deyaptilar. Chechevitsa yeysan, pirlovka yeysan, grechka yeysan, sabzavot yeysan, kartoshkadan tashqari dedilar. Ko'k choy ichasan dedilar va pomidor bodring ko'proq yeysan dedilar. Va oshdan hamma xamirli ovqatdan chiqib ketasan, oxirida men senga oshni ustidan yeyishga ruxsat beraman dedi. Xo'p, endi shunday qilsak, vaqt oz qolyapti. Hozir endi qon bosimi baland bor juda ko'pchiligimizda. Ortiqcha vazn, qand baland, shular siz aytgan hozir oddiy xalqona tavsiyalarga rioya qilsak shular yo'qoladimi? Yo'qoladi. Nimaga? Birinchi navbatda qonni suyuladi. Bo'ldi. Rahmat. Keyin bitta narsa qolib ketyapti o'rtoqlar. Qancha yurishim, ovqatlanish tushunarli. Odamlar biladi. Bilamiz, lekin qilmaymiz. Sizga katta rahmat. Haligi bitta dorini menga ko'rsatdi. Bir Hindistonda o'sadigan bedani hulbami? Hulba. Hulba. Shundan endi. Ha, bo'ldi. Halba, hilba, hulba, hilba, ambalasham, balasham, turg'un, turg'un. Endi bo'ldi. Harakat bo'yicha sizlar nima tavsiya qilasizlar? Zamonaviy vrachlar yurish bo'yicha. Qancha qat'iy belgilasi bormi? Bor, qoidasi bor. Umuman xalq tabobatida inson yegan ovqatiga mutanosib jismoniy harakat qilish kerak. Bu degani siz 10 kilometr piyoda yuraman deyapsa, ko'pchilik tabiblar 11 kilometr deydi. Nega deb so'rayman men? Sababi deydi. Siz ham adashmasam ustoz har kuni. Qarang, sababi deydi. Inson hazm tizimida ichaklarning uzunligi o'rtacha bitta odamda 11 metrgacha deydi. Har bir metr ichak 1 kilometr piyoda yurishni taqozo qiladi deydi. Ya'ni inson yurgan odamni taomi bilan yurmagan odamni hazm bo'lish protsessi farq qiladi. Masalan, yurgan odamniki 4 soatda hazm bo'lsa, yurmagan odam 8 soatda hazm bo'lishi mumkin. Ichaklar harakatni talab qiladi. Shuning uchun 11 kilometr deganining sababi 11 metr ichak uchun 11 kilometr yurib ber deydi. Endi tasavvur qiling. Bugun biz shu nechi foiz insult infarkti oldini oladi? Qarang, insult infarkt qand kasalini oldini olishda yagona yo'li piyoda yurish. Nega? Piyoda yurganda xohlagan qand kasali bor odamni tekshirib ko'ring. Yurib 10 kilometr yurdirib kelib o'lchang, baribir kamayadi. Chunki yurmasdan turib qon qizimaydi. Yurmasa qon qizimaydi. Qonni tashqaridan qizdirish mumkin. Giyohlarni ichib qizdirish mumkin. Sharob ichib qizdirish mumkin, lekin piyoda yurib qizdirilgan qon bu tabiiy qiziydi. Qon ichi odam ichidan qiziydi, organizm ichidan qiziydi. Vaholanki kasalliklarni asosiy qismi mijoz sovishidan kelib chiqadi. Mijozni qizdirishni yagona va eng tabiiy yo'li piyoda yurish. Piyoda yurishsiz manaman degan tabibni oldiga borsangiz ham, shifokorni oldiga borsangiz ham, siz piyoda yurmasangiz sizni davolay olmaydi. Shunday ekan, albatta piyoda yurishimiz kerak. Ko'chaga chiqib qarang, kechqurun 9:10 da 2-3 ta odam ko'rishingiz mumkin piyoda yurgan. Ularni ham vrach aytgan, majbur bo'lib yuradi, bo'lmasa yurmaydi. Nega yurmaydi? Yo, chunki vrach aytgan, men gaplashganman. Demak, yuring o'ziga kerak emas. Ah, biz bitta narsani tushunaylik. Biz agar sog'lom millat, sog'lom xalq bo'lishni xohlasak, albatta tibbiy madaniyatga erishimiz kerak. Yurmasak bo'lmaydi, jismoniy harakat ko'p qilmasak bo'lmaydi va to'g'ri ovqatlanmasak bo'lmaydi. Shuning uchun ham mana shu men aytgan 3 ta holatga qat'iy rioya qilsak, albatta o'sha kasalxonalardan ham ochiqliklar kamayadi va bu sohadagi bosimlar kamayadi. Dorixonalarga bo'lgan talablar ham o'z-o'zidan kamayadi. Savolim qolib ketmasin. Mana
odamlar yuvaribdi, mana ko'ryapsiz. Katta rahmat. Mana Turkiyada, ayniqsa Xitoyda aptekalarning o'rniga haligi har xil giyohlar, ildizlar sop qo'yilgan mingta narsa bor deyapti. Endi ular lekin menimcha qayerdandir siz aytganday laboratoriyadan o'tgan, o'tgan. Endi bizada qachon shunaqa bo'ladi? Bu bo'yicha bitta bor. Yo, shu endi aptekalarning o'rniga kirib Ha, shu fitni qanaqa shunaqa ommalashadi? Bu bo'yicha mutaxassis Rustam aka gapirsa yaxshi bo'lardi. Marhamat. Aynan shu soha bo'yicha mutaxassis. Assalomu alaykum. Hozir hamma gaplarni eshitib o'tirib mulohaza qilyapmiz-da. Oldin biz o'qiyotgan davrimizda tibbiyot sohasida shifokorlar 3 ta ish qilardi. Birinchi hozir ham shu qiladi, lekin 3-chi ish qoldirib ketishdi. Birinchisi diagnoz qo'yardi. Ya'ni to'g'ri qo'yish. To'g'ri diagnoz qo'yib olardi. Ikkinchisi tashxis qo'ygandan keyin ikkinchisi davolash. O'tkazardi. Uchinchisi bu taom, ya'ni dietasini yozib berardi. Har bir kasallikka o'zining dietasi qo'yilgan. Birinchi stol, ikkinchi stol, uchinchi stol, oltinchi stol, tuberkulozga alohida stol, infeksionni kasallikka alohida stol, o'ti dimlanganlikka alohida stol. Endi men savol qo'yaman. Bizani tabiblar, mana o'zimiz tabiblar nima beradi? Tabiblar taom beradi. Doktorlarning ishida, ya'ni kasalliklarni davolashda tabiblarning ishi to'g'ri taom berish, ya'ni taom berish bilan bitirish kerak, ya'ni stollarni berish kerak. Har bir kasallikka tabib o'zini stolini taklif qilish kerak. Dorisini emas, choyini emas, har bir masaxni diabet, ya'ni qandli diabet bo'lgan odamlik o'zini stoli bor. To'g'ri. Shu stolini taomini tayyorlash, ya'ni choyini berish kerak, suvini berish kerak, murabbosini yeyotgan ovqatini to'g'rilab berish kerak. Tabiblarning ishi taom bilan to'g'rilab berish kerak. Doktorlarning ishi shu taomni, ya'ni tavsiya qilish kerak. Oldin bo'lardi shunaqa narsa. Ya'ni lechebniy dieta deydi. To'g'ri. Tabiblarniki lechebniy dieta. Choy qiladi. Mana mana shunaqa narsa bilan olib chiqib ketish kerak. Shu qilinayotgan mahsulotlar aptekalarda ham, magazinlarda ham sotilish kerak. Ya'ni aptekaga kirganda tabibni masalan choyi bor. Ya'ni o'tni haydaydigan choyi bor. O'tni haydi o'zining stoli bor. 4-chi yoki 5-chi stol masalan. A doktor yozayotganda dorisini yozib beradi, 4-chi stoldan foydalanasiz. Aptekaga kirganda 4-chi stolni choyi, 4-chi stolni suvi, 4-chi stolni pripravasi, magazinga borsa 4-chi stol uchun shakar yoki 4-chi stol uchun tuz. Ya'ni tabiblar chiqargan narsasi aptekada ham sotilishi kerak. Qo'pol qilib aytganda, uni doktorlar ham nazdichini qila olish kerak. I magazinni ham bo'lish kerak. Ya'ni taom sifatida chiqarilish kerak bu narsa. Xo'p, katta rahmat. Endi mana ko'rsatuvimiz yakunlanyapti. Endi xalq tabobati bu eng qadimiy, eng boy bizaga ota-bobolarimizdan qolgan, Ibn Sinodan qolgan buyuk bir xazina, buyuk ne'mat. Bundan faqat biz oqilona foydalanishimiz kerak. Endi xulosa muhtaram teletomoshabinlar, albatta davlatimiz rahbariyati tomonidan eng zamonaviy mana yurak operatsiyalari bo'lyapti. Buyrak ko'chirilyapti, jigar ko'chirilyapti. Hamma narsa qilinyapti-da, Xudoga shukr. O'zimizda chet ellardan kelib davolanishyapti. Buni siz bilasiz, xalqimiz buni ko'rib turibdi. Lekin xalq tabobatida tavsiyalariga biz rioya qilsak, biz o'sha darajaga, men boya siz aytdingiz-ku, 70-80% darajada shunga duchor bo'lmasakamiz. Demak, birinchisi to'g'ri ovqatlanishimiz, oddiy haqiqat parhez. Parhez. Hatto hayvonlar ham yemaydi deysiz-ku. Ikkinchisi sun'iy gazli ichimliklardan, sho'r, qovurilgan narsalardan ayniqsa bolalarimizni ya buni bermaslik, o'zimiz ham o'zimizni tiyishimiz. Uchinchisi to'rtta ekan doimiy 10 ming qadam. Bu davlatimiz rahbari buni tashabbus qildilar. Hozir velosiped uchun yo'lakchalar quriladigan bo'layapti. Shaharlar piyodalar uchun degan shior ilgari surildi. Ko'ramiz yaqinda ko'proq harakat qilishimiz va 4-chisi bu yosh psixolog juda to'g'ri ruhiy muvozanat. Bir-birimizga murosai madora qilish. Hayotdan faqat haligi negativ qidirib butun umrimizni yoqib yubormaslik. Hasad o'yida kuymaslik, g'ibat o'chog'iga o'zimizni tashamaslik. Endi dunyoda bari odam bor ekan, faqat hali kecha aytdik-ku, faqat nima deydi?
o'liklarda mushkulot bo'lmasa ekan deb kecha ko'rib qoldim. Otabek Mahkam bo'g'ini gapini o'zimga olib. Agar mabodo mushkuloting bo'lmasa, muammong bo'lmasa, yuragingni ushlab tur. Hind faylasuf aytgan, tirikmisan? Mushkulot bo'lmagan bo'lsa bilki, ko'zingni ocha olmaysan degan. Ya'ni bir-birimizga yaxshi, o'tkinchi hayot, muammolar bor. Oldimizda dolzar vazifalar turibdi. Shunga birgalikda harakat qilish bu mavzudagi ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Sizlarga katta rahmat, muhtaram teletomoshabinlar. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomatlik demak, asosan o'zimizning qo'limizda ekan. Xayr, salomat bo'linglar.